odatda erlar ramazon vaqtida ayollaridan antiqa iftor tayyorlashni talab qiladilar albatta ayollarni ushbu g'animat oyida qozon oldida uzoq vaqt turg'izib qo'yish shu bilan birga ularga foydali ishlarda sharoit yaratib bermaslik noto'g'ri oddiygina iftor bilan kifoyalanib isrofga qo'l urmaganimiz ma'qul agar iftor faqat ikki kishidan tashkil topsa xuddi o'nta odam ovqatlanganidek dasturxon tuzash mumkin emas bu oyda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalariga amal qilishimiz kerak abiy sollallohu alayhi vasallam agar juda lozim bo'lsa taomi uchun 3 dan 1, sharobi uchun uchdan bir va havosi uchun 3 dan 1 dedilar og'iz ochish vaqtiga 10 daqiqa qolganda dasturxon oldida o'tirib olib idishingizni ko'pgina taomlar bilan to'ldirib olasiz so'ng birtalay ovqatni yeb bo'lib hattoki turishga ham holingiz bo'lmay qoladi shuning uchun ham ko'pgina musulmonlar ramazon vaqtida ortiqcha vazn tashlashni o'rniga vazn ko'paytirb taomni ozgina tanovvul qilish iftordan so'ng yengil harakatlanishga namozda qiyinchilikka duch kelmaslikka olib keladi ro'za tutishning hikmati ham ovqatni oz miqdorda yeb sabr qilishga o'rganishdir endi qanday qilib shu holatingizda taroveh namozini ado qilishingiz mumkin agarda siz to'la oshqozon bilan bir amallab taroveh namoziga kelsangiz ham ikkinchi rakatidayoq imom qachon namozni tugatar ekan buncha uzoq o'qimasa deya fikrlashni boshlaysiz bu oyning ko'pgina xayr va barokati bizning ovqatlanishimizga kunimizning qay tarzda tartibga solishimizga oilamiz bilan isloh bo'lish yo'lida harakatimizga bog'liqdir maqsadimiz esa shu yilgi ramazon oyini o'tgan da unumli o'tkazishdir siz farzandingiz va ayolingiz bilan bu yo'lda harakat qilmoqingiz kerak bu oyda inson boshqa bir inson bilan emas o'zi bilan o'zi musobaqalashadi sizning yanada mukammallashishingizga isloh bo'lishingizga faqat o'zingiz sababchi bo'lishingiz mumkin o'zingizni o'tgan yilgi ramazon oyida nimalarni qo'ldan boy berdim deya so'roqqa tutishingiz va bu yilgi ramazonda boy berilganlarning o'rnini to'ldirishga intilishingiz darkor ey muslima opa singillar ovqat tayyorlash jarayoni ko'p vaqtingizni olayotgan bo'lsa ham kuningizning deyarli yarmini shu ishga bag'ishlayotgan bo'lsangiz ham quron o'qishni tashlab qo'ymaslikka harakat qiling oldingi yod olgan oyatlarni ish qilayotganingizda ham takrorlang eshiting tafsir kitoblarini o'zbek yoki boshqa tilda bo'lsa ham o'qishni tashlab qo'ymang hofiz qur'onlarga ham maslahatimiz bor Ma alloh jamiyatimizda ko'pgina hofiz qur'onlar bor va ular namozlarimizga imomlik qilishadi taroveh namozi oldi tayyorgarlik ko'rishadi va qur'onni qaytarib olishim kerak axir bugun yuz yoki minglab insonlarga imomlik qilaman deyishadi lekin qur'onni ko'r ko'rona qaytarish bilan inson namozdagi hush uga erisha olmay qoladi sababi u qur'onning ma'nolar tarjimasini tushunmaydi tafakkur qilmaydi bu juda achinarli holat ko'pgina qorilar qur'onni ma'nolari ustida tafakkur qilishga uni tushunishga vaqt ajratmaydilar shuning uchun qorilarimiz ko'proq tafsir kitoblarini o'qishini maslahat beramiz har oyda qur'ondan bir juzining tafsirini yaxshilab o'zlashtirishni o'zingizga maqsad qilib oling ma'lum vaqt o'tgach qur'onni tadabbur bilan qiroat qiladigan qorilar safida bo'lasiz inshaalloh.